Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, Tashkent Motors'da Jack M3'lar kirib kelgan, naq puliga. Kutmaysiz hech qanaqa akalar. Jack M3, M4'lar bor, nal ichida turibdi. Endi bundan buyog'iga xudo xohlasa faqat naq pulga sotib olamiz. Hech qanaqa kutish yo'q. Videoda ko'ramiz, like bosib kanalga obuna o'tursak bo'ldi. Xudo xohlasa Diyorbek kutib o'tiribdi bizni. Ya'ni tezroq obzor qilamiz deb. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar akalar, mana. Hammasi naq pulda. Bemalo kelib sotib olishingiz mumkin. Nima deysiz Diyorbek? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xudo xolasa mana aka har kuni tamojada emishlar kelib yotibdi. Aha. Biz beryapmiz klientlarga. Naqd pul. Klientlarda naqd pul aka. Qayta-qayta kelib yana to'lov qilishyapti aka. Ha. Sababi yaxshi. Puliga ham, boshqa narsasiga ham stoyt aka. Ha. Emish qilamiz biz yo'qmi? Yo'q. Qarang, hozir bizda qaysi ranglar bor naqd pulga? Naqd pulga oq qora aka. Oq, oq qora. Qadoviy ranglarda bular. Ha, asosiy ranglar bor. Endi qolgan o'zi menimcha nima bo'lmasa rolinamiz kerak, asosiylar ha bu. Keling bo'lmasa bir chiroyli qilib aytib boramiz, hozir bundan nechta bor, qancha kirib kelyapti, nech kunda kirib kelyapti, to'lovlar qana bo'lyapti, shular haqida ma'lumot berib o'tib keting bo'lmasa. Xo'p aka, bizda hozir xolasi 2 ta bor, tayyor. Faqat nima qilish kerak? Kelib turib aka, to'lov qilish kerak. Mashinasi xudo xolasa aka, chegaradan o'tgan, kecha kechpay chegaradan o'tgan aka, mashina treylerda kelyapti hozir. Aha. Xo'p. Xullas to'lov qilarlarga 1 hafta 10 kun uzoq. Rastamochka ichib yetish uchun. Aha. Tamojada olib kiramiz, rastamochkalarni bitib, M3, M40, M41 anaqalari bitadi. Mashina olib ketaveradi, dokumentlarni so'z. Qancha muddat ketadi unga? Biz olib ketishganmi? Ha. Mashina xo'p, juda keldi. Kapitan degan moyka bo'ladi, tonirovkasi tortiladi aka. 1 kunmi, 1 soatmi, 2 soatmi? Biz aka rastamochkaga chiqish bilan tayyorlab qo'yamiz, komanda bilan. Ha. Tayyorlab qo'yamiz. Xo'p, klient keladi aka. 18 ming tish yetib ketadi. Ya, mashina kelsa bo'ldi. Bo'ldi aka. Akalar, endi oldi masalan, bir oylab kerak bo'lsa, 60 kunlab kerak bo'lsa, 20 kungacha kutildi, to'g'rimi? Shunaqa aka. Endi naqd pulga bo'lib ketdi. Xudolas naqd pulga bor. Yangi yilgacha rastamochka yopiladigan hisobiga juda ko'p kirib kelyotganda, ha? Aytdim aka, bir videoga chiqdik ikkalamiz. Bir 800 ta zakaz qilindi deb aytdim sizga. Hozir aka 1000 tadan oshiq zakaz qilindi bizga. Ha, 1000 tadan. Bundan tashqari M4lar ham aka nalishga turibdi va M4 9 o'rindiqligan bor, hurmatli obunachilar. 9 o'rindig'i ham bor, ha. Qanaqasi? Mana akalar 9 o'rindiqlari ham bor. M4, ya'ni avtomat endi va? Yo, mexanikasi. Mexanikasimi? Ha. Ancha arzonlanadi aka avtomatga qaraganda. Bu narx qancha hozir? Bu narx aka hamma biladi, skidka narxda hali aka narxlar tushmadi. Aha. Ko'tarilmadi ham aka 18500. 18500. Skidka narxda hali. Ha, aksiya narxda 18500. O'zi 4-5 oydan beri aka skidka bo'yib to'xtamaydi. To'xtamasdan. Qarang, bularda tumanka yo'q. Tumankasi yo'q lekin bularga aka. Qo'yaveramizmi? Yo, hozirgi stendi tumankasi yo'q. Sababi biz undan oldingi aka 100 talik partiyamizga va'da beruvdik, tumankasi bilan qo'yib beramiz deb. Ularga qo'yib berilmaymi? Yo'q, aka. Ular faqat naqd pulga ishonchli tumanga qo'yilmaydi. Shunaqa. Ha, keling bo'lsa chipcha tanishtirib o'tib ketamiz, motorlarini ko'rsatib, qolgan joylarini, ma'lumotni berib o'tib ketamiz. Ha, kalit mashina bo'ladi. Ha, kalit. Ikkalasi ham pultli. Bo'lardi. O'z motorini hamma bilsa kerak, aka. Aha. Yana ko'rsatamiz. Albatta. Xo'p. Motori aka 18 Grinjit atmosferli motor hisoblanadi. Aha. Bu motor Yaponiya davlatining Toyota kompaniyasi bilan Sambesda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Bu degani Toyota ham bilasiz qanaqa sifatli yaxshi motor. Hozir bu endi Grinjit nomini olgan, bu Grinjit ma'nosi ekonomichni va toza havo nimasi bo'ladi, Yevro standartiga javob beradi. Ha. Buni Yevro standart ko'rsatkichi 5 aka. 5, ha? Yevro 5 deyiladi shunda. Ha. Akalar, Yevro 5 balonlar yumshoq balon, to'g'rimi? Almashtirish shart emas aka, cho'tka bo'lib kelyapti, qishga ham javob beradi. Ha, ichkarilariga nima baho berasiz mana? Ichkarida aka 9 yo'lli monitor. Aha. Zo'ridan aka. Oldingilari monitor bo'lmasdi, o'zimiz qo'yib berardik. Aha, bu zavodskoy. Zavodskoy aka. Bunda yoqa Jack degan yozuv chiqib keladi. Qanday zo'r bu? Ha, o'zini nimasini bilmas chiqib keladi. Shunday. Deb kelis zavodskoy aka kamerasi, zadniy kamera. Ha, zadniy kamera zavodskoy. Shunday. Mana akalar. Ko'rsatib bo'lishi mumkin bemalol aka. Zadigan. Mana top-toza bo'ldi. Mana el yomg'ir yoqqan, shuni hisobiga-da, to'g'rimi? Shu aka, tamojadan olib kelamiz, to'g'risi
Yub sıraz klientlerine verim oramız. Biraz talep cüzdüyem yok oraya. Ağzı şimdi bana çekerlengen ki ikisi bol şeyi karami. Nümayetse böyle tezra tolu okulup tezra hap geçiş gerek çünkü. Kanın ağzı bank orkaliye mi satıp olsaydı buladın mı? Ağzı şimdi bana bankla pasmak çekerlendi. Bank. Eğer istoria, kredi istoriyası ağzı çıksa böyle ki bank veriyor olsun tanısı. Pul veriyor da bir mi olur? Çünkü insanlar bize taklif kılamız ama mesela bana bir yürüge bağırıp bana böyle yaplaşı şuna kadar malumatlarım verildi mi? Yunalış veririz. Yunalış veririz. Biz bizde bank yok. Sizlerde bank yok. Telegram'da eğer kana kadar cadvalle kerimesi yazıyla dağılırsa şu cadvalları var kredi denakasına ki taşı veririz. Bir yıllık, beş yıllık. Bagajını korsanız mı? Hayırlı ben korsan korurlarımız. Bagajları hem keyin gene. De, iki de, üç de. Haa. 50. 50'den kop. Ha, 50'den kop mu? 72 yakın. 72 yakın ekle bana. Yani iyi ne net yaptı? Haa. Kanayın, sizge soğulu verem ha. Sizin yankansız. Hop, oldu orunduk kaçı? 2.5 metre. 2.5 metre. Tepegeki buru 48. Yani ge buru 55. Yani buru 55 tepes. Tepes kere et koydum. Buru 48 ge buru 55. Haa, buru 48 ge? Buru 55. Şimdi ki benim olan tavar, materyal, patriyal var. Bazar çekelerimiz var ki bilen uzun değil. Aha. Bilen de of çakılıp tavar değil ya mal kirli değil. Haa. Ne? Hala hemen bir lakirovkası var bana. Korktu. Kuşluydu he? Benim olan ertanın ortası. Adamlar çıkıp gitti uğradı bana. Hani. Rastegi kat ne yaşayan bu la benim olan? Şimdi. Hop peki. Kıladık işimiz. Tanirof kuru veriyoruz biton kılıp. Aha. Ana ruka qilinadi. Chutki moyga qilinadi aka. Bitta yaxshi. Xullas, klient shu vaqtgacha faqat rozi bo'lib chiqib ketgan. Demak, 1 soat ish bitadi ekanda, mashina chetda bo'lsa, ha. Shunday. Endi kutib o'tirmaydi. Kreditini qilayotganda vaqt kutadi o'zi baribir. Mashina to'lov qiladi aka. Mashina o'zimizga kelishdan oldin telefon qilib qo'yamiz, 2 kun oldin aka telefon qilib. Xo'p, falonchi hurmatli shefimiz. Maşınız geldi, Kuda olası iki günden kendin Toshkent kelivereyim. Hep ogahlantın. Ogahlantın koyamız. Daki kiyerler için moğuk yakılıp çöz kekip koyamız. Fakat içkere kırıp dokumentçiler kıladı bu oldu. Söz bırakıyorlar, oladı. Bu yoklar değil mi? Bu düşündü. Ha. Ben koşuz mu ki, bu M3'ki var ki. Bu da fakat namil, dinleyen kadına çalışırken akelemez. Ha. Tercihan, ta kudu üretken akeleyem kızı kız. Ha. Gel bir spot falan bulsun mu? Ha. Ben numarı görsünmeye ki. Ha. M3, M4, bavlarımız var ki, sanriyeler var ki, 50'te 40 kilerde kuda olası. Jack sanriyeler mi var? Bavdi hemen kursat koyun şey. Bundan bir yaka kuda olası kütülmeydik endi maşineler umumen ha? Yangilik bulu. Endi ki, aksiyon ayıttı butanız kuda olası M3'ke, ya ki M4'ke kuda olası sile harit kiliyle. Mayla 100% emez, 50% başlılığın tuğluyla akele. Şunda sile aksiyonumuz iştirakçı bula sile. Bu aksiyaga ishtirok etishgan ki 150 ta odam ana qiladi. 150 ta odamli bo'ladi. Xo'p, 13-dekabr kuni hammasi ma'lum bo'lib, xudo xolasa ki, nima desa bo'ladi, prime efir orqali o'zingiz ham kelasiz, nasib o'shani videoga chiqaramiz aka. Ko'rsatiladi. Kim bo'lsa, xo'p. BYD dedim men. M3 Beijing, M3, M4 keladi. M4 tikiladi. Beijing U5 tikiladi. Bav tikiladi. 4 ta mashina. Birinchi o'rinni olgan odam albatta shu 4 ta mashinadan bittasiga ega bo'ladi. Bu degani aka, bu mazzada aka, bitta mashina oldingiz, orqasidan plyusga bitta mashina olib ketasiz, tanlab. Bolagan tanlab olaveradi. Masalan, men M3 olganimda aka, M3 to'lov qilsam 50%ini, M3 to'lov qilganimdan keyin aka, ikkinchi mashinaga yutganimda, qanday ishni bav olgan bo'lardi. Ha, ikincisiga. Bav. Chunki bavdagi luxury variantlarimiz bor, xudo xolasi kirib kelgan. Unga ham tezroq to'lov qiladi. Albatta, nalichka turibdi. Bavlar faqat bavni luxury variant nalich turibdi. Qolganlari sotilib ketdi aka. Xo'p, M4lar ham bormi? M4lar bor. Bu yoqqa to'g'ri. Mashina ko'p aka, joy mana bu yoqdan ko'rsating. Ha, bu tarafga joy yo'q. Joy yo'q, faqat perevod qilgan bu yerda. Mana bu yoqda M4lar aka, mana M3 o'zi bandlik qilib qo'yganmiz mana aka. Sovrindagi mashina mana. Bav, M3, M4 bu yoqda Beijing U5 turibdi. Elektr. Ular hammasi YouTube'ga qo'yilgan, ha? Shunaqa aka. YouTube to'lov qiladi aka, mashinaning bittasini tanlaydi yutgandan keyin olib ketaveradi. Qolgan aka 9 talik o'ringa. Kamida 400 dollardan rasvod qilingan sovg'a salom uchun. Har bitta odam uchun. Har qolgan 9 o'ring uchun. Endi o'sha 10 o'rin bo'lyapmiz aka. Bunda qarang aka. Mejigani bo'ladi ochib puflaydigan, boshqa mashinaga qo'ysa bo'ladi. Yana anaqa. Latta futtalar aka, shoferga nima kerak bo'lsa hamma narsa bor. Dajani
telefon qo'yadigan past tashkilar bo'ladi. Ha. Ulargacha bor aka. Yana antiradar 7700S bor aka. Ha. Mana 4-chi boshlanamiz YouTube'dagi. Beijing. Beijing EU5 elektromobil. Buni ham qo'yilgan YouTube'ga. Bu YouTube'da turibdi. Taksiya qatnanasi. Mana azobunachilar. Kelib bemalol ol. Sotib olishingiz mumkin. Eng qizig'i akalar Jack M3 M turlar naqd pulga turibdi. Oldin Jack M3 ga kutilarda hozir kutish yo'q. Sirrazda sotib olishingiz mumkin. Shunday ekan. Bag'lar kelgan, luxury varianti, mexanika, avtomatlari ham kelgan. Bemalol ekranda nomer qoldiramiz, ana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol o'zingizga kerakli mashinani sotib olishingiz mumkin. Xudo xolasi. Aka, o'z qanaqa savollar bo'laveradi kommentariyada. Endi kommentariyada ko'proq muddat so'raydi. Aldayapti, yolg'on gap, shunaqa narsalar ham so'raydi. Zapchas xil bo'yicha. O'zi biz aka, boshda China Motors bo'lganmiz. China Motors ham aka 6 yildan beri ish faoliyatini yuritib keladi. Hozir biz alohida ajralib chiqqanmiz. Va bir shaxsiy brend aka, alohida Tashkent Motors avtosalonida. Nima desa bo'ladi aka? Hozir endi ishonchsizlik yo'qmi aka? Masalan, 6 yildan beri ish olib kelayotgan odamlar qanaqa qilib aka aldashi mumkin? Masalan, qaysi viloyatlaringizda ayting hurmatli obunachilar, o'sha aynan sizning viloyatingizdan bizdan odamlar xarid qilgan bo'ladi mashinani. Xohlasangiz, o'sha odamning raqamini sizga tashlab beramiz. O'sha odam bilan bizning kompaniyamiz haqida fikri bilib olasiz aka. Bular rastamoshka qanaqa bo'lgan? Ochiqmi? Rastamoshka bormi ularga? Yo'qmi? Rastamoshkalar bor aka. Rastamoshka bor. Hozir chegaradan o'tdi xudo xolasi. Videoni qachon qo'yasiz? Bugunmi? Bo'l, bugun qo'yilsa, hurmatli obunachilar, 13 dekabrgacha hali bor vaqt. Sizlarga jeton beriladi. Va aksiyamizga ishtirok eting va mashina yutib oling. Ha, ya'ni aksiyaga ishtirok etsa, ya'ni mashina xarid qiladigan bo'lsa, jeton beriladi, shu orqali mashina aniqlanadi, yutib olish imkoniyati bo'ladi. Shunaqa ekan. Tavonchilik turibdi, hurmatli obunachilar. Yo'q, bu odam o'tadi, qaysi yerda? Ha, xaridor. Mashina ko'rish kelganlar. Bu yoqlarda ham bor ekan. Oq bablar bor ekan. Bu yoqlarda skalatlar bor. Ochak ham to'rlar bor. Undan tashqari tamojnaki g'iz-g'ist qilib olibdi. Mana. Xohlaganingizdan akalar kelib, mana bu hammi? Qaysi? Mana bu. Beijingdagi jetavr o'tib qopti. Ha, bo'ldi. Bevaydi ekan o'zi. Bo'ldi mana azobunachilar kelib, o'zingizga yoqqanini nima deydi? Xarid qilishingiz mumkin. Sizga ham kattakon rahmat. Rahmat. Xohlasa nomer qo'yamiz. Hop. Obunachilarimizni xursand qilasiz degan umiddamiz. Xudo xolasi. Bir bonus ham qilib yuboring bu afsona TV'dan chiqqan insonlarga. Bonus telefonda qilamiz aka. Telefonda telefon qilsa. Raqam aytib o'taymi shart emas? Ayting. Xo'p, hurmatli obunachilar, ismim Diyorjon. Telefon raqamim 90lik 099 3388. Shu raqamiga aloqaga chiqinglar. Agar zayni tushsanglar, men endi akamizni anaqalari ko'pdi. Zayni tushsanglar Telegramga yozinglar. Telegramda hamma javoblarni berib o'tamiz. Ya'ni Telegram, WhatsApp bor. Bemalol aloqangiz bor. Bor aka. Nimasi qiziqtirgan savollar bo'lsa, yozib o'tsin, yo aloqaga chiqsin aka, farqi yo'q. Bo'ldi aka, sizga ham rahmat. Sog' bo'lasiz. Siz aksiyamiz ishtirokchisiga aylanmaysizmi aka mabodo? Yo'q, men hozircha endi. Bizda pul yo'q-ku. Hamma bilsinadimi so'zingizni? Yo'q, mana. Akamiz ichida o'tiribdi, akamizga yoqyapti shekilli. Lekin oldi ko'rinish chiroyli ekan-a, bavdi ham. Ha, bavdi luxury variant aka, shundan qolgan dedimi? Unda amalga qara ketdi, mana bu tumanga joylashildi. Albatta. Yaxshi aka, mashina. Sizning galar kak Honda Star-X'ga o'xshaydi aka. O'rtada yo'l bo'ladi, ikki chekada kapitanskiy sedan. Nazar ketadi. Bo'jina sedani. Gap yo'q. Mana azobunachilar, aloqaga chiqib ko'rasizlar.